Ba'zi haqiqiy ahvollarni bilmagan yaxshi. Qancha bilgan seri ko'ngil shuncha parakanda bo'ladi. Bir yigit bakli zerikib, ko'cha aylanqili chiqibdi. U bir do'konning ichida hech nima yo'qligidan hayronlik his qilib, zodan nima setildiganligini bilish maqsadida do'konga bo'yin so'zib qarab, do'kondagi jihozlarga har xil haqiqiy ahvollar setildi deb yozilganligini ko'ribdi. U g'aritlik his qilib, ko'rib beqish niyatida ichiga kiribdi. Pokening oldiga berib, mal sotuvchi qizdi. U haqiqiy ahvol sotilgan do'konmi deb so'radi. Qizcha: "Afandi, siz qanday haqiqiy ahvolga muhtoj? Qisman haqiqiy ahvolgami yoki nisbiy haqiqiy ahvolgami va yoki umumlashtirilgan haqiqiy ahvolgami?" deb so'radi. U haqiqiy ahvol sotilgan do'konning borligini o'ylab boqmag'achqa, intayin qiziqarlik his qildi. U aldamchilik, yo'shirish, yolg'on gap va yolg'on mollarga ko'p uchirg'achqa o'ylanib o'ltirmaydi. Butunlay haqiqiy ahvolni setib olaman deb. Qiz uni boshqa bir pokaga boshlab berdi. Bu yerda bir mal sotquchi o'ltirgan bo'lib, u uningga butunlay haqiqiy ahvolni setib olaman debdi. "Kechiring afandi. Butunlay haqiqiy ahvolga qanchalik badal to'laydiganligingizni bilamsiz?" deb so'rabdi mal sotquchi. "Bilmayman." U eg'izda shundoq degan bilan ko'ngilda butunlay haqiqiy ahvolga erishish uchun qanchalik badal to'lasammi mayli deb o'ylabdi. Mal sotquchi uningga butunlay haqiqiy ahvolni setib olsa, mangu oramchilikka erishamaydiganligini aytdi. U bu gapni anglab, ang-tang qoldi. Butunlay haqiqiy ahvolga erishish uchun zo'r badal to'laydiganligini bilib, do'kondan oldirab chiqib ketibdi. U azoblangan holda ba'zi yolg'on so'zlar va bahonlar bilan ba'zi ishlarni yo'shirishning lozimligi, o'zida butunlay haqiqatga yuzlangudek jur'atning yo'qligini his qildi. Ko'ngilda ko'z ko'misi ko'ngil tenish bo'ladi. Yana bildiganlaring qancha ko'paysa, shuncha xatarlik bo'ladi degan hikmat. Kishilik hayotda nurg'un ish bakli ochiq oshkor bo'lib ketsa, qiziqib qolmaydi. Ba'zida ko'ribmi, ko'rmasga silib olganda odam oramchilik va ozodchilikka erishadi.